Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz muharracun ve veledun. Muharracun, R'ni ikkilendiremize. Muharracun ve veledun. Kızıkçı ve bala degen. Muharracun bu kızıkçı ve uzunuz ve barku. Anvar ve Ahmet geldi degi ve. Veledun bala degen. Hop. Masmuka ya veledu. Masmuka ya veledu. D'ni tepesi var. Ey bola, isming ma, nima? Ha, buni ismi istifham, so'rash ismlari deyiladi. O'tgan darsda o'tdik-ku. Man abuka, otang. Man kim? Abuka sening otang degani. Otang kim? Kayfa haluka? Ahvoling qanday? Kayfa qanday degani? Haluka sening ahvoling. Ahvoling qanday? Mata ji'ta huna? Qachon bu yerga kelding? Mata qachon degani savol beryapti. Shuning uchun so'rash ismi deyiladi. Arab tilida esa ismu istifham. Tushunali? Ismu istifham. Mata qachon jitta kelding? Huna bu yerga. Bu yerga qachon jitta kelding? Sen kelding degani erkak kishiga nisbatan. Agar jitti qilsak, sen kelding bir qiz bola yoki ayol kishi bo'ladi. Ayna tazhabu? Qayerga ketyapsan? Tazhabu ketyapsan. Ayna qayerga? Hal hatani nahlatani? Bu ikkisi asalari hal mi? Bu ikki asalari mi demoqchi. Hal mi? Kam yajma'ani nahlatani al-asala? Qancha ikkita asalari asalni jamlaydi, yig'adi. Yajma'ani yig'adi degani kam qancha? Nahlatan ikkita asalari al-asala asalni. Lima ya'kulu dubbul asala? Lima ya'kulu dubbul asala? Lima ya'kulu dubbul asala? Ulimiza? Nima uchun ya'kulu yeydi ad-dubbu ayiq al-asala asalni? Nima uchun asalni ayiq yeydi? Lima nima uchun degani? Ayyukum yeni kelantiramiz. Ayyukum tuhibbunal ulimiz lega. Tuhibbunal asala. Qaysi biringiz? Kum qaysi biringiz? Ayyu qaysi degani kum bo'lsa qaysi biringiz tuhibbuni yaxshi ko'radi? Al asala asanni. Asanni qaysi biringiz yaxshi ko'rasiz? Ko'rasizlar deyilmoqchi. Xo'p, Quyonvoy bizga lug'at beradi hozir. Muharrajun qiziqchi. Kayfa haluka ahvoling qanday? Agar yonimizda bir o'g'il bola tursa, kayfa haluka deymiz. K'ni asi bilan. Agar qiz bola tursa, kayfa haluki deymiz. K'ni isi bilan. Tushunali? Mata qachon? Jitta kelding. Huna bu yerga. Tazhabu ketyapsan. Vazifa nima ekan? So'roq yuklamalarini ko'chirib yozing. Ya'ni ismi istifham. So'rash ismlarini. Tushunali? Ismi istifham deyiladi arab tilida. Bilamiz, ma nima degani, mana ko'chirib olamiz. Man kim, kayfa qanday, mata qachon, ayna qayerga, hal mi, kam qancha, lima nima uchun, ayyuni ko'chirib olamiz. Ayyu qaysi degani, mana shularni ko'chirib olamiz. Mana uyga vazifani ham qildik. Bugungi darsimiz shundan iborat.